Bu ish orqasida sizni O'zbekistonda yagona bo'lgan xonadon kutib turibdi. Ko'rishga tayyormisiz? Qani, ketdik. Ichkariga marhamat. Ey, to'xtang, to'xtang. Oldindan kelishib olaylik. Agar xonadon yoqsa, like bosishni unutmaysiz. Qani, endi ketdik. Ichkariga kirganingizda sizni shunaqa atmosfera kutib oladi. Fasad qismiga bitta e'tibor bering. Gap bo'lishi mumkin emas. Bu yoqda bizni parking zona, mashinalar qo'yish uchun sharoitlar qilingan. Bu yoqda мягкий stol, stullar qo'yib qo'yishgan ekan. Yozda oila davrasida o'tirish uchun zo'r sharoit qilib qo'yishibdi. Mana bu kolonnalarni qarang, gap bo'lishi mumkin emas. Ketdi, endi xonadonni ichkari qismi bilan sizni tanishtirib o'taman. Undan oldin bitta летний basseynni ko'rsatib o'tib ketaylik. Ozgina shoshib yuryapmiz, vaqtimiz kam, hamma yoqni ko'rsatishga ulgurmaymiz. Bitta e'tibor bering, gap bo'lishi mumkin emas. Летний basseyn, летний кухня, barbekyu zona. Qani, endi ketdi ichkari qismiga. Bu videoni сохранить qilib qo'yishni esdan chiqarmang, uy qurayotganingizda aniq kerak bo'ladi. Ichkariga marhamat. Uyimiz полностью умный дом, Alisa orqali boshlanar ekan. Ko'rib, bitta e'tibor bering, o'zingiz, gap bo'lishi mumkin emas. Alisa, открой шторы. Ye, oynalarimiz ochiq ekan. Alisa, закрой шторы. Oshxona qismiga bitta e'tibor bering. Tanlangan ranglarni qarang, gap bo'lishi mumkin emas. Mana bu eshiklarni qarang. Ahamiyat berasiz, past qismida relslar yo'q, faqat tepada. Ranglarini qarang, gap bo'lishi mumkin emas. Qani, endi ketdi. Bitta гостевой zalni ko'rsatib o'tamiz sizlarga. Bitta baho bering. Dizayner, proyektchi akalarimizga gap bo'lishi mumkin emas. Alohida респект. Like bosishni unutmaysiz. Hozir sizlarga shunaqangi relaks zonani ko'rsataman, o'zingiz baho berasiz. Bu podval emas, bu yerda yashasangiz ham bo'ladi. Qarang, бильярдный stol, stullar, барная стойка. Mana bularni qarang. Oynadan bundoq qaraysiz, buni podval deb o'ylamaysiz. Bu yerda trenajyor zal ko'rishingiz mumkin. Bu yoq tarafida basseyn, sauna, bu yoqda esa прачечная ko'rishingiz mumkin. Bu xonadonimiz kimga yoqqan bo'lsa, Leader Estate jamoasiga murojaat qiling. Pastda nomerlarni qoldiramiz. Videoni saqlanib qilib qo'yishni esdan chiqarmang. Shunaqa xonadonlarni kimga ravo ko'rsangiz, o'sha insonga yuborib qo'ying. Hammaga rahmat.